assalomu alaykum qadrli hamshaharlar yurtimizda barcha jabhalarda bo'lgani kabi soliq sohasini rivojlantirish borasida ham izchil ishlar amalga oshirilmoqda xususan soliq siyosatini takomillashtirish soliq ma'muriyatchiligini samaradorligini oshirish soliq yukini izchil kamaytirish soliq tizimini soddalashtirish va soliq hisobotlarini tubdan qisqartirish yuzasidan amalga oshirilayotgan kompleks chora tadbirlar ishbilarmonlar safini yanada kengaytirish va investitsion jozibadorlikni oshirishga xizmat qilmoqda termiz shahrida ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi iyul holatiga ko'ra yangidan tashkil etilgan to'rt yuz sakson uchta xizmat ko'rsatish shoxobchalari tashkil etilib besh yuz o'n oltita yangi ish o'rinlari yaratildi shundan sakson bir nafar ayollarni tashkil etadi iqtisodiy barqarorlikiga erishishda xususiy mulk ustuvorligini ta'minlash hamda tadbirkorlik rivoji yo'lidagi to'siq va g'avolarni bartaraf etish ustuvor vazifalardan sanaladi ayni shu maqsadda yurtimizda tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab quvvatlash va erkin faoliyat yuritishlarini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilib termiz shahar davlat soliq xizmati xodimlari soliqchi ko'makchi tamoyili asosida faoliyat yuritmoqda xususan joriy yilning iyun oyida termiz shahrida faoliyat yuritayotgan ikki yuz yigirma nafar subyektning bir yuz ellik sakkizta muammolari o'rganilib imtiyozli kredit olish dastlabki buxgalteriyasini yuritish hisobotlarni to'ldirish va topshirish kabi bir yuz yigirma beshdan ortiq masalalar bevosita soliq organi xodimlari ko'magida hal etildi shuningdek joriy yilning yanvar iyun oylarida bir ming to'qqiz yuz qirq to'rt nafar vahadoshlarimiz o'zini o'zi band qilgan fuqarolar sifatida ro'yxatdan davlat ro'yxatidan o'tdi faoliyatini to'xtatgan olti yuz sakson to'qqiz nafar tadbirkorlar esa o'z faoliyatini qayta tikladi ikki ming yigirma ikkinchi yilning birinchi yarim yilligida termiz shahridagi uch yuz oltmish birta xo'jalik yurituvchi subyektlarga nisbatan sakkiz yuz to'qson million so'mlik soliq imtiyozlari qo'llanildi misol uchun termiz shahrida ro'yxatga olingan nafis gullar surxon loldom mchj malham med <mallionate> farm aylanmadan olinadigan uh, soliq turi bo'yicha imtiyozlar um, qo'llanildi jumladan o'zbekiston respublikasi prezidentining ikki ming -20. yigirma ikkinchi yil yigirma yettinchi yanvardagi xizmatlar sohasini rivojlantirishga oid qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq ayrim tadbirkorlik subyektlari uchun ijtimoiy soliq stavkasi bir foiz miqdorida o'rnatilishi natijasida termiz shahrida ikki yuz to'qsonta korxonalarning ixtiyorida jami bir yuz uch o'ndan to'qqiz million so'mlik mablag'lar qoladigan bo'ldi tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab quvvatlash maqsadida berilayotgan bu kabi soliq imtiyozlari va yengilliklari xususiy sektorni rivojlantirish va shu asnoda iqtisodiy barqarorlikni ta'minlashga xizmat qiladi